Prostata muammosi jinsiy zaiflik va istakning pasayishi demak. Bir martalik dorilar vaqtinchalik yechim. Aslida keraklisi tabiiy tiklanish. Bitronik quvvatni oshiradi, faollikni tiklaydi. Peshob muammolarini yengillashtiradi. Birinchi qo'ng'iroqda 30% chegirma. Bitronik o'zingizni qayta kuchli his eting. Assalomu alaykum Reformuz kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Hizbulloh kuchlari tomonidan Livan janubidagi Tayr Harfa qishlog'i atrofida Isroil armiyasiga tegishli harbiy texnika va joylashuv nuqtalariga berilgan zarbalarning ayrim oqibatlari aks etgan tasvirlar e'lon qilindi. Kadrlarda nishonga olingan harbiy pozitsiyalar, texnikaga yetkazilgan shikastlar hamda hujumdan keyingi holatlar ko'rinadi. Ma'lumotlarga ko'ra, zarbalar janubiy frontdagi keskinlik yuqori darajada saqlanib qolayotgan bir vaqtda amalga oshirilgan. So'nggi oylarda Livan janubida Hizbulloh va Isroil armiyasi o'rtasida dronlar, artilleriya va yuqori aniqlikdagi raketalar qo'llanilayotgan to'qnashuvlar tez-tez kuzatilmoqda. Tayr Harfa atrofidagi hudud ham muntazam ravishda harbiy harakatlar markaziga aylanib bormoqda. E'lon qilingan videolar ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Ayrim kuzatuvchilar bu kabi zarbalar front chizig'idagi bosimni yanada kuchaytirishini ta'kidlamoqda. Aslida nimalar bo'ldi? Tramp arab davlatlari iltimosi bilan Eronga yangi hujumni ortga surganini aytdi. Aslida masala boshqa tomonda do'stlar. Go'yoki AQSh arablarning gapiga quloq soladi. New York Times ma'lum qilishicha, Tramp Pentagon Eron havo kompaniyasiga moslashayotgani haqida ogohlantirganidan keyin zarbalarni to'xtatishga majbur qolgan. Ma'lumotlarga ko'ra, AQSh harbiylari eronlik qo'mondonlar AQSh qiruvchi va bombardimonchi samolyotlarining parvoz sxemalarini ehtimol Rossiya yordami bilan o'rganayotgani, bu esa AQSh operatsiyalarini oldindan aytish mumkin bo'lgan va Eron havo mudofaasi samaradorligini oshirganini ma'lum qilgan. Shuningdek, ta'kidlanishicha, amerikalik amaldorlar F-15E ning ehtimoliy mag'lubiyati va F-35 ga zarar yetkazilishini AQSh aviatsiyasi uchun xavfning kuchayishi belgisi sifatida ko'rmoqda. Hozirgi kunda hech qanday qurol Eronni taslim qila olmaydi. Agar AQSh yadro qurolini ishlatgan taqdirda ham Eronning maxsus ballistik raketalari Isroilning atom elektr stansiyalariga avtomatik tarzda zarba beradi. Uning radiatsiyasi Isroil va mintaqani hamda Rossiyaga ham o'z ta'sirini ko'rsatadi. Xabaringiz bor, AQSh Eronning yerosti bunkerlariga eng dahshatli qurollaridan ham zarba berib ko'rdi. Natija esa 0 ga teng bo'ldi. Urushni yarmiga borib, Eron to'satdan AQSh harbiy samolyotlarini ketma-ket ura boshladi. Mana shu nuqta AQShni chekinishga majbur qildi. Eronning o'shanda qo'llagan raketa quroli hamon harbiy mutaxassislar tomonidan tadqiq qilinmoqda. Natijada AQShning afsonaviy F-15E va F-35 kabi harbiy aviatsiya flagmanlarining aksiyalari tushib ketdi va ko'plab davlatlar bilan shartnomasi bekor qilindi. Mana gap qayerda? Hozir hamma gegemon davlatlar har xil frontda o'yin o'ynamoqda, lekin oxirgi qaror baribir Eronning xohishiga bog'liq. Ayni damdagi barcha notinchliklar yagona Isroil foydasi uchun amalga oshayotganini va unda Tramp bosh rolda ekanligini ahmoq ham bilib turibdi. Xitoy va Rossiya hech qachon Eronni qulashidan manfaatdor emas. Mushtaba Xomanai barcha shubhalarga barham berish maqsadida Eron parlamenti spikeri Muhammad Bagir Galibafni Xitoy uchun maxsus vakil qilib belgilashi o'yin qoidalarini tamoman o'zgartirib yubordi. Galibaf ijtimoiy tarmoq sahifasida shunday deydi: Dunyo yangi tartib ostonasida. Xitoy prezidenti Si Zinpin aytganidek, so'nggi 100 yil ichida ko'rilmagan o'zgarishlar butun dunyo bo'ylab tezlashmoqda deb ta'kidladi. Uning fikricha, Eronning 70 kunlik qarshiligi bu o'zgarishlarni tezlashtirdi. Hozircha shunday, ertaga qanday bo'ladi, Alloh biladi. Dunyo siyosatchilari Eron siyosatining navbatdagi qadamini tahlil qilishda juda ham qiyinchilikka duch kelmoqda. Hatto Tramp ham Eronda kim bilandir aloqa o'rnatishda qiyinchilik borligini e'tirof etmoqda. Nima uchun shunday? AQSh va Isroil Eronning dunyoga taniqli rahbariyatini o'ldirishi ortida o'zlari tuzoqqa tushdi. Marhum Oyatulloh Xomanai va Larijoniy kabi birinchi qator insonlar dunyo liderlari bilan munosabatlari bor edi. Ularning o'rniga kelgan ikkinchi qator kadrlar dunyoga notanish hamda harbiy insonlardir.
Ya'ni birinchi safda turganlar muloyim va diplomat insonlar bo'lsa, ularni o'rniga kelganlar o'ta yopiq, qattiqqo'l hamda bir so'zli Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi kadrlari hisoblanadi. Eron bilan aloqa o'rnatishda yagona kalit hozirgi kunda Eron tashqi ishlar vaziri Abbos Arakchi bo'lib qolmoqda. So'nggi umid aynan shu inson hisoblanadi. Agar sahnadan shu vazir chiqib ketsa, u holda barcha diplomatik muzokaralar a'lo darajada, lekin faqat tush ko'rish orqali amalga oshadi. Endi dushman Eronning rahbariyatini o'ldirish u yoqda tursin, hatto ularni xavfsizligini ta'minlashga ham majbur bo'ladi. Xuddi Firavn Muso alayhisalomni o'ldiraman deb o'zi hayotini saqlab qolgandek. Iroq sahrosida uchish-qo'nish yo'laklariga ega Sahalning ikkinchi maxfiy bazasi topildi. Ular Eron bilan urushda qiruvchi samolyotlarga yonilg'i quyish va parvoz masofasini qisqartirish uchun foydalanilgan. Oddiy 29 yoshli cho'pon Avad ash-Shamari o'z pikapida xarid qilish uchun Iroq sahrosidan ketayotib, hech kim ko'rmasligi kerak bo'lgan narsani tasodifan ko'rib qoladi, ya'ni Isroilning maxfiy harbiy bazasini. Askarlar, chodirlar, vertolyotlar va aynan barxanlar o'rtasidagi uchish-qo'nish yo'lagi. Yigit mahalliy harbiylarga qo'ng'iroq qilishga ulgurdi, lekin uyiga qaytmadi. Bir necha soatdan keyin guvohlar uning mashinasini sahroda jangovar vertolyot quvayotganini ko'rishgan. Pikapni o'qqa tutib, haydovchisi bilan birga yoqib yuborishgan. Wall Street Journal va New York Times buni tasdiqladi. Isroil Eronga hujum qilish uchun Iroq sahrosining bir qismini yashirincha egallab, o'z bazalari uchun foydalangan. Eng muhim jihati shuki, AQSh buni yashirishga yordam bergan. Iroqni o'z radarlarini o'chirishga majburlagan. Iroq armiyasi bu nuqtani tekshirib ko'rmoqchi bo'lganida, ularni shunchaki o'qqa tutib, qochishga majbur qilishgan. Iroq hukumati hozircha rasman jim. Chunki bunday narsani tan olish to'liq ojizlikni tan olish bilan barobar. Putin Ukrainada Kiyev va Odessani egallash kabi kengroq maqsadlarni ko'zlayotgan bo'lishi mumkin. Bu haqda Financial Times nashri Kremldagi muhokamalarga yaqin deb ta'riflangan manbalarga tayanib ma'lum qildi. Ularning so'zlariga ko'ra, Kremlning maqsadlari hozirgi front chizig'idan ancha tashqariga chiqadi va Moskvada Ukrainaning qarshiligi urush bosimi ostida bosqichma-bosqich zaiflashishi mumkin degan ishonch saqlanib qolmoqda. Garchi Rossiya rahbariyati ommaviy ravishda Donbassni egallashga e'tibor qaratayotgan bo'lsa-da, nashr suhbatdoshlarining ta'kidlashicha, yopiq muhokamalar ancha keng geografik ufqlarni, hatto markaziy va janubiy Ukrainani ham o'z ichiga olishi mumkin. Xususan gap strategik ahamiyatga ega bo'lgan, jumladan Qora dengizga chiqish yo'li va asosiy logistika tugullari hisoblangan hududlarga nisbatan ehtimoliy da'volar haqida ketmoqda. Financial Times'ning urushni tugatish bo'yicha sahna ortidagi muzokaralarda qatnashgan 2 kishiga tayanib yozishicha, Putinning asl maqsadlari katta ehtimol bilan kamida butun Dnepr bo'ylab Ukraina ustidan hukmronlikni mustahkamlashdan iborat bo'lib, bu Kiyev va Qora dengizdagi asosiy port bo'lgan Odessani egallashni ham o'z ichiga oladi. Rossiya kuchlarining oldinga siljish sur'atlari sekin ekaniga qaramasdan, Kreml Ukraina armiyasini holdan toydirish va ehtimoliy o't ochishni to'xtatish haqidagi har qanday kelishuv shartlarini bosqichma-bosqich qattiqlashtirishga umid qilmoqda. Agar Rossiya butun Donbassni egallashga muvaffaq bo'lsa ham, Putin yangi hududiy talablarni ilgari suradi. Ushbu ma'lumotlarning hozircha biror bir tasdig'i mavjud emas. Kreml so'nggi paytlarda ommaviy ravishda agar Ukraina qo'shinlari Donetsk viloyatidan olib chiqilsa, o't ochishni to'xtatishga tayyor ekanini muntazam ravishda bildirib kelmoqda, deyiladi nashr maqolasida. Hamas ma'lum qiladi. Biz Xavfsizlik kengashiga taqdim etilgan Tinchlik kengashi hisobotida keltirilgan bayonotlarni rad etamiz. Chunki ushbu hisobotda G'azodagi o't ochishni to'xtatish kelishuviga qarshi har kunlik qonunbuzarliklar, Isroil hukumatining o'z majburiyatlarini bajarishdan bosh tortishi va kelishuv shartlarini buzishda davom etayotgani uchun uning mas'uliyati chetlab o'tilgan. Shuningdek, hisobotda asosiy e'tibor qurolsizlantirish masalasiga qaratilgani tanqid qilindi. Video ostida o'z fikringizni qoldiring, haqorat qilmang. Reforma o'z voqealar rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.